Bilasizmi, oddiy bir sportchini yetishtirish uchun necha yil kerak? Aynan bitta olimpiada ishtirokchisini shakllantirish uchun kamida 8 yil, 10 yil vaqt ketadi. Sportchi uchun nima kerak? Faqat murabbiy emas, sportchimiz uchun yaxshi infratuzilma kerak, yaxshi farmolog kerak, yaxshi doktor kerak, yaxshi dietolog kerak. Buni mamlakatimiz qilib beryapti. Shuni orqasidan mana hozir tasavvur qiling. Oddiy misol, oddiy sondir, lekin mamlakatimiz mustaqillik tarixida eng ko'p litsenziyani mana shu yil, ya'ni 2024-yil Parij Olimpiadasi qo'lga kiritdi. Bu ham aynan mana shu maqsadli ishlarni, strategiyani to'g'ri amalga oshirayotganini dalolat beradi. Men sport sohasi vakili sifatida O'zbekiston 2030 strategiyasining 37-chi maqsadini o'qir ekanman. Menda bir umid uyg'ondiki, biz yana mana shu harakatimizni 2 karra oshirishimiz kerakligini va shu maqsad orqali katta natijaga erishishimiz kerakligini oldimizga maqsad qilib oldik. Agarda O'zbekistonda mana shunday sportga katta bir e'tibor davomiy bo'lsa, shunday sportchilarni qo'llab-quvvatlash shu tarzda bo'ladigan bo'lsa, albatta 2028-yil mamlakatimizning sportchilari 100% 15 talikdan o'rin egallaydi va albatta bu butun mamlakatda, ya'niki butun dunyoda O'zbekistonning imijiga katta bir ta'sir qiladi.